Bu videoda biz do'stimiz bilan o'ynaymiz. Ikkinchi qismi. Birga o'ynayapmiz. Hozir oldimda do'stim. Ne do'stim emasda, dalizda. Kirib Keroyinga. Bum etib kirdim. Boshqa o'ylayapman. Mazza o'ynaymiz. Bu yarmi bo'lib tosh beraymi yo o'zingda bormi? O'zimda bor turibdi. Ko'mir topdingmi? Ha, ko'mir topdim işte. Hozir yozuvingdan ko'rib o'g'illayman. Voy, beshtagim Nima? turib tursin. Buyoqqa, buyoqqa. Tez kovlashim. Voy, o'ylaman hozir. What the fuck? Qani? Kovlar Beraymi? Ber. Yarimta ber. Ikkita bilan berarmi? Tentak. Bo'ladi-da endi. Reklam bo'lib. Reklam bo'lib qolmay ekan. Topdim ha ko'mir, qoch. Ichida ko'p bo'ladi. Uy yasash kerak. Uy yasash kerak. Tez-tez bo'laylik-ki. Arqamdan ket. O'zim tez rivojlanib ketish kerak. Mavsum oshib qolamiz. Bu tez. Bajilardan top o'ylaymiz agar. Uchta baj topdim. Undan davom etamizki, dali unaqa paket yasam men bitta to'rtta bo'l ekan. Bitta paket. Pichoq menga nima keragi bor? Men 12ta paket yasadim. Ha. Bitta kirka, bitta topor, bitta pechka. Ikkita qila. Bitta bo'la. Ikkita pech. Ha, bo'ldi. Bittasi. Mana u ekan. Tez uy, taxta, boyaqi, cho'p boyagini. Daraxt uy yasash kerak. Oldingidek sen planshitda sen.